rossiyada ham o'zbek millatimizga mansub yuzlab oshpazlikdan ko'tarilgan millionerlar bor bizani xalqimiz qadimdan zo'r oshpaz bo'lgan zo'r pul topgan bugungi bu kunda ham oshpazlik eng zo'r kasb oshpazlikdan 10 million 100 milliongacha pul topgan odamlarni bilaman oshpazlar hattoki urushda ham xor bo'lmaydi oshpazlar urushda ham yegani oldida yemagani orqada bo'ladi qo'linglar shirin bo'lsa oshpaz bo'linglar rossiyaga borsanglar ham janubiy koreyaga borsanglar ham turkiyaga borsanglar ham oshpaz bo'lsanglar hech qachon xor bo'lmaysizlar <Sessizlik> <Sessizlik> man bugun yana shu oshpazlik kasb haqida gapirmoqchiman bizani o'zbek xalqimiz qadimdan pazanda xalq bo'lgan erkaklar o'sha osh qilgan shashlik pishirgan lamon pishirgan umuman olganda biz o'zbeklarni ham erkaklari ham ayollari pazanda bo'lgan qo'li gul bo'lgan qo'li shirin bo'lgan shuning uchun ham qadimdan o'zbek oshxonalari dunyoni barcha savdo markazlarida mavjud bo'lgan xitoyda siyan shahrida o'sha qadimda siyan poytaxt bo'lganda nankin shahrida de, xonbaliq deb nomlanadi pekin shahrida ham istanbulda ham moskvada ham kiyevda ham qozonda ham o'zbek oshxonalari mavjud bo'lgan va o'zbek oshxonalarida o'zbeklar osh pishirgan ovqat pishirgan bizani xalqimiz qadimdan zo'r oshpaz bo'lgan zo'r pul topgan bugungi kunda ham oshpazlik eng zo'r kasb agar qo'ligiz shirin bo'lsa agar oshpazlik sizga yoqsa albatta oshpaz bo'ling chunki man juda ko'p insonlarni bilaman oshpazlikdan millioner bo'lib ketgan oshpazlikdan ko'plab restoranlar ochish darajasiga erishgan oshpazlikdan o'n million yuz milliongacha pul topgan odamlarni bilaman turkiyani o'zida mingtacha biznesmenlari bor ular hammasi oshpazlikdan ko'tarilgan rossiyada ham o'zbek millatimizga mansub o'zimizani o'zbegim bo'lgan yuzlab oshpazlikdan ko'tarilgan millionerlar bor restoratorlar bor ya'ni besh olti yetti o'ntalab restoranga o'ntalab fast foodga yigirmatalab kafelarga ega bo'lgan oshpazlar bor oshpazlik buyuk kasb man shu o'rinda sizlarga shaxsiy tajribamdan aytib beraman mani buvimlarni adalari toyir buvamlar ular e, birinchi jahon urushida ham ikkinchi jahon urushida ham ishtirok etganlar birinchi jahon urushida akopda bo'lganlar ya'ni u yerda qurilishga olib ketishgan akop qazishga o'sha yerda ham akop qaziganlar qaziganlarde endi akop qazish xavfli ka hisoblangan chunki birdan nemislar hujum qilib qolsa birinchi o'sha qurolsiz bo'lganingiz uchun okop qazyotganlar ot tashlaydi сразу tekinga o'lib ketasiz shuning uchun buvamlar o'ylagan ekanlar kichkina odam bo'lganlar o'zlari bo'ylari shu bir oltmish bo'lgan nima qilsam ekan deganlar buvamni qo'llari shirin edi zo'r <laughs> osh damlardilar yerda bir kuni o'zlarini komandirlariga kel man ovqat qilib beray bugun sanlarga desalar E bugun ovqatga masalliq kamroq ekan desalar ham mana shu kam masallig'ingdan zo'r ovqat qilib beraman kel degan ekanlarda ular keyin ruxsat berib shu ozgina ovqat qilib bergan ekanlar ularga yeb komandirlar yoqtirib qolibdi keyin yursan debdi osh damlab berasan generalga deb osh damlab berganlar keyin buvam yosh bo'lganlar bu hali u paytda keyin buvamni general o'ziga oshpaz qilib olgan o'sha yerda ham buvam normalniy pul qilib biznes qilib yurganlar chunki oshpazlar endi biznes qilib pul topmasalar ham qorinlari to'q bo'lgan kiyimlari but bo'lgan yotoqlari o'sha generalni yonida yuradigan shafyor oxranalari bilan o'sha sekretarlari bilan bitta joyda yotganlar ya'ni urushda ham oshpaz bo'lsangiz har doim izzat ikromda bo'lasiz toyir buvamlar ikkinchi jahon urushida yana bir marta ularni urushga olib ketishgan va ularni tog'alari tog'alarini o'g'li qarindoshlari jiyanlari birga ketib hammasi urushda o'lib ketgan lekin toyir buvamlar yana u kishiga omad kulib boqqan toyir buvamlar asrga tushib qolganlar nemislar asrga olgan va asrlarni bilasiz xorlab ishlatishadi ko'pincha ular kasal yuqib ham o'lib ketadi yoki och qolgandan ham o'lib ketadi buvamlar uyerda ham yana oshpazlik kasblarini ishga solib o'sha nemislarga mastava pishirib berganlar o'sha mastavaga ko'proq ishlatilmaydigan go'shtni yog'ini nemislar yemas ekan sha yog'li joylarini sorib yog'i ham eritib dumbani zo'r mastaba qiib berganlar va uni ichgan nemis polkovnik mayorlariga buvam yoqib qolganlar buvam keyin srazi buvamni ishga olib san bu yoqqa kel bo'ldi asirlikda ishlamaysan deb oshpazlar qatoriga qo'shib buvamni oshpaz qilib qo'ygan va buvam bir kuni osh damlab berganlar haqiqiy toshkentcha osh sariq sabzi toptirtirib osh damlab berganlar oş, o'sha oshni yegandan keyin o'sha yerdagi asarlar kampini o'sha asarlar lagerini rahbari bo'lgan polkovnik odam buvamni yaxshi ko'rib qolib yana alohida личный поvar qilib olgan ekan va buvam yana izzat ikromda yeganlari oldida yemagani orqasida mazza qilib yurganlar oshpazlar hattoki urushda ham xor bo'lmaydi oshpazlar <laughs> urushda ham yegani oldida yemagani orqada <laughs> bo'ladi shuning uchun man sizlarga yoshlarga <laughs> <laughs> oshpazlik kasbini tavsiya qilaman albatta agar qo'linglar shirin bo'lsa oshpaz bo'linglar rossiyaga borsanglar ham janubiy koreyaga borsanglar ham turkiyaga borsanglar ham oshpaz bo'lsanglar hech qachon xor bo'lmaysizlar yeganinglar oldinlar yemaganinglar orqada qolib ketadi shunda nemislar bilan bo'lgan jangda bu buvamlar asrga tushib keyin germaniya yutqizib qo'ygandan keyin asrlarni endi bu e, buvam povar bo'lganlarku oshpaz bo'lganlar ularni olib endi otib tashlashadigan bo'lgan buvam endi qo'rqganlar nima qilaman endi hozir man ham qo'lga tushib qolsam deb siqilganlar shu yerda bitta o'sha ofitserni ayoli ofitser o'lgan buvamlarni sen zo'r ovqat pishirasan yur deb olib ketgan va o'zini uyiga olib ketib erini pasportini buvamlarga to'g'irlab bergan va buvamlar germaniyada nemis fuqarosi sifatida qolib ketganlar va ruslar germaniyani bosib olganda ham buvamlarni qaytib qamoqqa olishmagan buvamlar o'sha nemis ayolni eri sifatida o'sha yerda yuraverganlar va yana bir marta tirik qolganlar o'shanda ham o'sha ayol buvamni zo'r ovqat pishirganlari uchun yaxshi ko'rib qolgan mana sizlarga yaqqol misol man sizlarga o'zimni buvamni misol qilib keltirdim man juda ko'p odamlardan eshitganman mana mana bu rossiyaga sibirga surgun qilib yuborilganda ham bir nechta shoirlarimiz yozuvchilarimiz tirik qolgan ekan qanaqa qilib deysizmi oshpazlik bilan ular qamoqxonada qamoqxonani xo'jayiniga zo'r ovqat pishirib bergandan keyin qamoqxonani xo'jayini bu qamalgan insonni alohida ajratib olib unga ko'rpa to'shaklar <laughs> berib unga padxod qilib unga izzat ikrom ko'rsatib chunki agar u izzat ikrom ko'rsatmasa ovqatga nima qo'shib yuboradi nima qiladi u bilmaysizku shuning uchun qamoqxonada ham oshpazlar izzat ikromda bo'ladi oshpazlik kasbi sizni hech qachon ka xor qildirib qo'ymaydi ovqatga zor qildirib qo'ymaydi oshpazlik kasbini tanlasanglar adashmaysizlar bergan ma'lumotim sizlarga yoqqan bo'lsa o'rtoqlaringlar bilan ulashinglar savollaringlarni izohlarda kutib qolaman